otim zafarbek namoz o'qiyman o'zbekiston davlat <com> konservatoriyasida tahsil olaman domla islom dinida musiqa haqida nima deyiladi va qanday fikrlaringiz bor endi hali bir musiqani umuman yomon ko'radigan odamlar bor shunaqa toifa domlalar ham borda yo'q bu harom mumkin emas deydi shu bag'rlarimizni qattiqlashib ketayotgani ham shu hali xulqimizni ba'zisini buzuq bo'lib bag'r qattiq bo'lib ketishlariga ham shu musiqa eshitmaslikdami bir xil odamga shu zo'rlab turg'un alimatovni bir ko'ylarini eshitgizsa sal yuragi erirmikin ota onasi o'tganlar esga kelarmikan bir o'lim esga kelarmikin bu ko'y musiqa agar ilohiy bo'lmasa bu, odamga bunaqa ta'sir qilmaydi islom dinini odamlarni islomdan chiqarish uchun nimalarni dushmanlar o'ylab tiqmayapti mana shu hamma narsani mumkinmas mumkinmas mumkin emas qilib bersa o'zi chiqib ketadi dindan ko'p odam endi payg'ambarimiz quloqlarini bekitganlari payg'ambarimiz zamonasida bunaqa chiroyli musiqa choladigan asboblar bo'lmagan musiqa asboblari bitta ohangi 'uv 'uv qiladigan bilan childirma bo'lganda endi haligi childirmani g'umillatib palini pax pah, pah bekitgandan keyin hozirgi kundagi odam ham qulog'ini bekitadi endi shuni ushlab olib musiqa harom deb odamlarni ko'p narsadan bebahra qoldirish kerak emas ulamolarimiz agar harom bo'lganda bizdan million marta zo'r o'tgan olimlar bo'lgan siz o'ylamang bu o'n besh asrdan beri endi olimlar chiqdi deb juda katta olimlar chiqqan juda ulug' allomalar o'tgan nayni satoni bular <laughs> qaytarmagan dof deydi mana tildirmalarni boshqalarni bu xalqni xolasin xolamasin qilib keladigan ishlaride bittasi ja berilib sunnayni chalayotgan ekan bahovaddin nahshivand qarab tikilib qoptilar. ancha eshitibdilar keyin sunnayni olib siz ham ish qilyapizmisiz cholishga chalasizmi degan ekan inkorroinkor ham degan ekanlar chalmiymiz ham bu ishni qilmaymiz ham qaytarmaymiz ham eshitishdan o'zimiz chalmiymiz va bundan qaytarmaymiz eshitishdan yo chalishdan deyilgan endi o'tgan olimlarimiz hatto ba'zilar anu alisher navoiydek buyuk zotlarga ham tosh e, otishadi ey u odam bilasanmi qancha masjid bilan madrasa qurgan u zamonasida minglab talabalarni maoshini yonidan berib yurgan odam butun umrini olloh yo'lida xalq xizmatda san kimsan ularga hukm chiqazasan kimni olti yuz yildan beri eslaydi odamlar qanaqalarni olloh eslattiradiganid kecha chiqib olib bugun hamma narsani harom qilib hammamizni qilayotgan ishlarimizni harom bekor qilib yurganlarga nima kerak siz o'ylaydi ular shu islomga man xizmat hammamizni boshimizni yerga qaratyapti juda yaxshi ish qilmayotibdi qancha qancha namozxonlarni uvoliga qolishyapti şey bular qilib qancha qancha bechora tijoratchilarni tijoratini beliga tepishyapti şey qancha bir tinch yuradigan odamlarni tinchini buzishyapti şey olloh o'zi hammamizga olloh o'zi kifoya bo'lsin olloh hammasiga insof tofi bersin